Bozordan chiqib ketish xohlarmiding yo'qmi? Olayman. Ha? Ki bitta ish qilamiz. 16 Pro Max. Bu salkam bitta Matizni puli. Hozirda bitta mashinani puli. Biza sanga 16 Pro Max olamiz. Faqat bitta sharti bor. 16 Pro Max olgandan keyin aniq bitta yo'lni tanla. O'shanda biz senga 16 Pro Max olib berishga va'da beramiz. Nima tanlaysan? Sizga shogird tushishni tanlayman. Manga shogird tush. Manga shogirdga tushmoqchilar. Xo'p. Azizlar, nima deysizlar? Bekzodni shogirdlikka olaymi, olmaymi? 16 Pro Max olib beraymi, olib bermaymi? Agar mana shu videoni kommentariyasida 20 mingta odam, hech bo'lmasa 20 mingta odam shogirdlikka oling, iPhone olib bering, bosing desa, shogirdlikka olaman. Ketdimi? Va'dami? Va'da. 20 ming juda ham kichkina son. Bilasan, biza 1 million layk ham yig'ganmiz, 500 ming layk ham, 200 ming layk ham yig'ganmiz. Skuter, mashina, hammasini olib berganmiz. Va hozir mana hammanglarni oldinglarda va'da beryapman. Agar atigi 20 ming odam kommentariyada Bekzod uchun просто plyus qoldirsa yoki bosing aka yoki iPhone 16 Pro Max olib bering aka desa, san shogirdlikka olaman. Bosamizmi? Nima deyish kerak odamlarga? Kommentariyada plyus qoldir deydi. Birinchi videosi bo'ladi Bekzoddagi. Bu shunchaki bitta bola uchun orzudir. Lekin sizlarni поддержка lar bilan hammasi zo'r bo'ladi. Biz Abdulboriy Umarov oilasi, bizni vatanimiz, xalqimiz juda ham mehribon. Agar xohlasanglar, bu bolani men shogirdlikka olaman. Agar xohlamasanglar, yo'q desanglar, buni ham to'g'ri tushunaman. Nima qilamiz? Hammasini sizlar bilan birgalikda bo'lishdi. Necha kunda 20 ming layk yig'iladi o'ylaysan? 24 soat ichida. 24 soat ichida, 24 soat ichida 20 ming layk. Juda ham katta son 20 ming. Ishonamiz odamlarga. Tamom. Bo'lmasa 20 ming layk 24 soat ichida. Ketdi.